Assalomu alaykum aziz obunachilar. Navbatdagi konteyner profildan bo'lgan angarimiz tayyor bo'ldi. Eniga 30 metr, uzunasiga esa 45 metr joyda qilib berdik. Shunda shunaqa zdaniyalar, katta-katta skalatlar, molxonalar, tovuqxona, fabrikalar, namunali kottejlar bo'lsa, tayinlab o'rnatib beramiz. Bez ustun 30 metrgacha tayinlab beraveramiz. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Savollar bo'lsa, bemalol telefon qilishlari mumkin. Bu joyimizni balandligi esa ustunlarimizni balandligi 7 metrdan bo'lgan. Ustunimiz, sarropimiz 4 talik. O'rtaga esa turba qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomoni mana reykasi tayyor bo'ldi. İşte bu tomonda reykasi qoldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.